munofni ikkinchi belgisi mana va'da bersa hmm, va'dasini bajarmaydi afsuski keyingi paytlarda ana shunday va'dabozlik so'zda turmaslik subutsizlik tobora kuchayib bormoqda qop qop va'dalarni berib ularga vafo qilish haqida e'tiborsizlik kuchaymoqda aqlli tuppa tuzuk kishi bilan falon joyda falon soatda uchrashamiz deb shartlasizku kerak bo'lsa belgilangan joyda kamida bir ikki soat turib qolishingiz mumkin poylab qolasiz va'da qilingan joyga o'sha vaqtida kelmaydi ana va'dasida turmaslikka kirib qoladi rasulullohni eshitgansizlar va'da berib falon joyda uchrashaman deb bir sutka ham turganlar bir sahoba bilan ko'pchilik uni eshitgan bo'lishi kerak ya'ni va'dasida turishlikka ibrat bo'lganlar inshaalloh yoki ishing falon kuni bitkazib beraman xavotir olma deb o'sha zahoti unutadi yoki farzandga falon ishni qilsang buni olib beraman deb va'da beradiyu farzand bu ishni bajarganda va'dasiga vafo qilmaydi u farzand holatini tushuning keyin qanaqa bo'ladi qanaqa tarbiya bo'ladi turli bahonalar bilan qarz olib falon kuni beraman deb va'dasini ustidan chiqmasdan pul berganni sarson qarz berganni pushaymon qilayotganlarimiz yo'q emas turli shartnoma bitimlarga imzo chekib va unga nasiya bir narsa sotib olib ma'lum muddatga ahdlashib uni vaqtida bermay yurganlar talaygina vaholanki va'daga vafo qilmaslik katta bir og'ir gunoh bunday kimsalarga alloh taolo qur'onda e, hitob qilib shunday deydi ho'p anfol surasi ellik oltinchi oyatda aytyaptiki ularning ichida siz bilan ahdlashgandan so'ng taqvosizlik qilib har gal ahdlarini buzaveradiganlar bordir dedilar bu xudo taolo ogohlantiro'tiki vahdlarini buzadiganlar bor bu endi mo'mindan tashqari mo'min kishi ahdida turadi mo'minlikdan chiqishga tayyor bo'lsangiz ahdigizda turmang dunyo matosi uchun oxiratdan kechgan bo'lib qolasiz mana shuni aldab olib volsam palon qilib olsam va'da berib qilibolsamde keyin bo'ldi shu bilan yo marra maniki surib yuraveraman kunini oladida toparoyda deydiganlar bor vaholanki u zulm uchun bu javob beradi uni barakasi bunda bo'ladi qiyomatda olloh haqqa olib beradi birovni haqi birovda qolmaydi hatto parrandayu darrandalarni haqlari bir birlaridan olib berib ularga turpoq bo'linglar degan farmon bo'ladi bahshargohda ularni haqqi olib beriladi bandaniki olib berilmaydimi olib beriladi hech kimniki qolmaydi yana qo'rqmasdan baia qiyomatga <laughs> qiyomatda ota boladan bola otadan savobini qizg'anadigan kun bo'ladi oka ukalar nariroq beriroq tursamchi mendan so'rab <laughs> qolmasinchi deb turadigan kun bo'ladi qiyomatga qo'ymang shu paytda hal qiling hamma masalani yutdim deb o'ylamang yutqazib qo'ygan bo'lasiz o'zi aslida pulni aldab olib ketganingiz bilan har xil yo'llar bilan olib olib keyin bermay yurganigiz bilan yutgan bo'lmaysiz boshingiz tashvishdan g'amdan kasallikdan chiqmay qoladi olloh saqlasin